qiziqtiradigan futbolchilik faoliyatingizni qanday boshlaganingiz va umuman futbolga mehr qo'yish qay darajada boshlanganligi haqida qisqacha aytib bersangiz. Avvalambor rahmat taklif uchun. Shahboz, ishchilik rivoj, yoki ko'p sonli futbol ishqibozlari sizlarni saytingizdan kuzatib borishadi va o'ziga kerakli ko'p ma'lumotlarni olishadi. Shuning uchun ishchilik rivoj avvalambor. Men o'zim keladigan bo'lsam, har bir bolakayga o'xshab, yoshlikdan o'sha mahallada oyoyalang, anaqa oq mayka bo'lardi, qora tursuv bo'lardi. Shu ko'p to'tepib futbolga qiziqish bo'lgan. U paytda endi hozirgi futbolistlarga gapirilsa, ko'p narsani bilishmaydi. Meki bizam paytlarda chilla o'ynanardi, lanka o'ynanardi, lapta o'ynardi, masalan. Tim bor edi, eshak o'ynanardi. Hozir bolalarga gapirilsa bilmaydi o'sha. Lanka o'ynashni ham bilmaydi. Anu nur tashlashni, janjal tashlashni, masalan, kulishib, hazillashib bolalar bilan mashg'ulotlardan kayfiyatni ko'taramiz. Endi shu narsalarni o'ynab, o'sha hamma yosh bolalarga o'xshab futbol, u paytda faqat Paxtakor jamoamiz bor edi. Faqat Paxtakorga muxlislik qilardi va har bir bolaga o'sha jamoada o'ynashni orzu qilardi. O'sha yoshligidan qiziqqan otam ko'rib, 10 yoshimda 5 yanvar 80-yil Olimpiada yilida Chig'atoy, Qoraqamishdagi Chig'atoy maktabiga borganlar. Shundan boshlanib ketilgan. Umuman keyinchalik o'sha futbolchilik faoliyatingizni oltin davrga qiyoslasa bo'ladi. Terma jamoada ham, umumiy klublar safida ham bir qator yutuqlarga erishgansiz. Umuman Mirjalol Qosimov futbolchi sifatida aynan shu pog'onaga chiqishida bar katta qiyinchiliklar yengib o'tgan. Umuman futbolchi bo'lishdan oldin shu darajaga yetishaman deb o'y bo'lganmi? Yo'q, albatta bu narsa bo'lmagan. Bu o'sha yoshlikda qiziqish bo'lgan. Qiziqish o'sha har bir insonda bo'ladi. Lekin o'sha hayoti davrida o'sha kunlar o'tgan, yillar o'tgan sari o'sha narsa yanada kuchayib, keyin bu narsa o'zi professional darajasiga, nimaki yoshlikda qiziqib o'ynandi. Keyinchalik yosh o'tgandan keyin bu jamoaga tushgandan keyin o'zi bu qanaqadir ish sifatida va qolaversa o'sha aytganimdek professional bo'lib, unga уже boshqacha yondash. Masalan, 5 yoshda boshqacha fikrlaysan, 10 yoshda boshqacha, 15-20 mana shunga o'xshagan narsa. Umuman, bir qator jamoalarda o'ynagansiz, Paxtakor, Alaniya, Krilya Sovetov yoki o'sha Amirliklarda ham o'ynagansiz, oxirgisi Mashalda ham. Bu agar har bir klubga qisqacha ta'rif bersangiz, aynan nima bilan yodda qolgan har bir klub, masalan, Paxtakor, Alaniya yoki Mashal? Boyga yetib o'tgan narsam birinchi avvalam bor o'sha 10 yoshimda o'sha 5 yanvarda o'sha maktabga odamlar olib borganlarida o'sha boshqacha hissiyot. Nimaki mahallada boshqa. Maktabda, mahallada eshigin tegida. Bu yoqqa borilganda, o'sha maktabga borilganda o'sha obstanovkasi boshqacha. Qarashlar o'tdi. Vaqt etiladi, o'yinchilar masalan mahallada qolgancha tepib aldab u himoyachimi varatarniki charchab qolsang yoki varatarniki turging kelsa darvozaga turasan yoki anti yutqizayotgan bo'lsang oldinga yugurib ketasan qanaqadir sistema bo'lmaydi mahallaniki. Sport maktabiga borgandan keyin o'tdi уже o'ziga yarasha zinama-zina masalan o'sha sxemasi bo'ladi. Darvozabon, himoyachi, yarim himoyachi, hujumchi va mana shu har borib haftasiga masalan murabbiy etsa o'sha kunga kelib mashg'ulotga o'tib haftasiga bir marta otduq kuni yashil maydonga chiqib o'sha Toshkent birinchiligida qatnashadi. O'shaning uchun ham bu mana mana shu narsa ham esda qolgan. Keyinchalik bu narsa sekin-sekin o'tib O'zbekiston terma jamoasi yoshlar o'rtasida oldin Nadejda bo'lardi, Yunus degan musobaqalar bo'lardi. Unda O'zbekistonni yig'ib turib o'sha
musobaqalarda ishtirok etgandan keyin murabbiylar saralab olardi o'yinchilarni. Keyin shu musobaqalarga men o'zim Yunusga Voronejga olib borishgan. O'shanda rahmatli Maqsudaka Sharipov olib borganlar. O'ynab unda men 1 yosh kichkin edim, 69-dan agar esimdan chiqmagan bo'lsa. O'ynab keyin Nadejdan ham o'ynaganmiz, Kramatorskdan shu esimda qolgan. O'sha yerda o'ynab, keyin o'sha SSR terma jamoasiga oldin Podkarandash deyishardi nomzod. O'sha narsaga taklif qilishgan va shu bilan 84-mi? Hozir aniq esimda yo'q. O'sha yerga jalb qilinib, o'tdi SSR terma yoshlar terma jamoasini bosh murabbiy Piskarov Aleksandr Mikhailovich bo'lgan, o'sha yig'ib chempionat Yevropaga tayyorgarlik ko'rganmiz. Uy shuni orasida kelib ketib zborlarda o'sha Suxumida Esheri degan bazada yoki Moskvada Ximkida Novogorsk degan sport bazada terma jamoalar sport bazasida mashg'ulotlar o'tkazib o'sha o'rta oliy uchrashuvlar ko'p bo'lardi, xalqaro musobaqalar bo'lardi, turnirlar. И o'shanda Yevropaga 16 yoshgacha bo'lgan Yevropa chempionatiga tayyorgarlik ko'rganmiz. Bitta o'yinda, ikkita o'yin Polsha bilan tushganmiz. O'shanda anaqada o'ynaganmiz, Ukrainada birinchi o'yinni o'ynaganmiz, 3-0 yutganmiz, Lvovda i u yoqda 1-0 yutganmiz, final nechasiga chiqib. O'sha yili bu kelgan 87-yil final bosqichi bo'lgan Yevropa chempionatini o'shanda Fransiyada bo'lgan. Fransiyada endi o'zingiz bilib, endi sizlarda ko'p anov tarix bor. 87-yil o'sha Fransiyada o'ynab, Parc des Princes stadionida Italiyaga 1-0 yutib qo'yganmiz final nechasida, lekin biz fransuzlar polfinalda fransuzlarni yutib Italiyaga yutib qo'yganmiz va jahon chempionatiga chiqqanmiz 87-yil, уже bu iyun oyida bo'ladigan, moyda bo'lgan. Fransiyada 3 ta jamoa ishtirok etgan. Italiyani bilmayman, nimadir sabablarga ko'ra disqualifikatsiya qilishgan. Biz fransuzlar 4-chi o'rin olgan Turkiya terma jamoasi chiqqan. Iyun oyida Kanadada jahon chempionati bo'lgan. O'sha esda qoladigan narsalar oz etapma-etap. O'tdi o'zingiz mandan ham yaxshi bilasizlar, jahon chempioni bo'lib Nigeriyani finalda yutib qaytib kelganmiz. O'sha yili 87-yil fevral oylarida, fevralmidi yilni boshida bo'lsa kerak, Paxtakorga qo'shilganman birinchi bo'lib o'sha 87-yil. Kattayk bilanmidi o'yin jahon chempioni bo'lib kelganimizdan keyin, man u paytda Moskvada sport internatida o'qirdim, 1 yil o'qiganman 10-sinfda. Kelib o'sha esimda Kattayk bilan o'yinda mancha tabrlashganmidi, shunaqa edi. Shu bilan уже sekin Paxtakorda qo'shilishib, Paxtakorda mashg'ulot o'ynab 92-yil Alaniya ketgan. Bu ham boshqa davr. Unda mustaqil bo'lganmiz, mustaqil bo'lgandan keyin yanada kuchli yana o'sishim uchun o'sha Rossiyaga yo'l olganman, o'shanda taklif qilishgan 92-yildan Alaniya. Unda Spartak edi, Qozhenitsa o'sha jamoada ishtirok etib anaqa. Endi o'sha paytda masalan har jamoadan jamoaga transfer bo'lgan, o'sha paytda transfer qiymati unaqa ma'lumotlar kamda. Bir marta ham o'sha matbuot anjumanida aytib o'tgandingiz, o'sha Paxtakor uchun garchi shartnomam tugagan bo'lsa-da, bo'sh qog'ozga qo'l qo'yib, men o'sha transferimni sotib olgan, ya'ni ketishimdan oldin jamoamga qanchadir foyda keltirib ketganman degan.
Mirjalol Qosimovning futbolchilik davridagi transfer qiymati bir qaysidir jamoadan jamoaga o'tganingizdagi bir esingizda bormi? Aniq ma'lumot aytib beraman. Aniq esimda, o'zimizni ko'tarib kelganmiz. Aniq esimda, bo'sh qog'ozga qo'l qo'ymayapman, lekin 1 yil yana kontraktim bor deb to'ldirilgan o'sha kontraktni to'ldirilgan qo'l qo'yganman. Nimaki o'sha payt ahvol juda ham yaxshi emas edi. 6 oylab oylik olmaganmiz. O'sha paytlarda bu haqiqat bekitadigan joyi ham yo'q. Bu degani men o'zimni maqtashman emas, men yoqtirmayman bu narsalarni, lekin hozir so'raganingizga aytishimga javobim haqiqatan ham 150 ming dollar bo'lgan. O'sha paytda o'sha payt hozirgi kunga aylantirsangiz, men может 1.5 million dollar bo'lar, 2 million dollar inflyatsiya bilmayman. Endi uni taqqoslashdi bu. Nimaki u paytda bir xonali uylar masalan 500 dollar turardi. Menimcha ikki xonali 700 dollarga olsa bo'lar. Menimcha. Yana u menimcha anaqa ham yo'q. Undan tashqari ikkita igrovi forma yangi o'zim ko'tarib kelganman o'sha narsa. Jamoaga. Hozir tajribali murabbiy futbolchilik davrida o'z esingizda qolgan bir eng bo'ladi futbolchilarda suyukli murabbiy yoki nimandir ko'proq o'rgatgan sizga murabbiy professional futbolchilik davrida hech kimni ko'rsatib pastga urmagan bo'laman. Hammasi qanaqadir hayotimda o'ziga yarasha ana lepta qo'shgan dedi-yu foydasi degan. O'shaning uchun ham olam bor o'sha nima deydi o'sha maktabda o'qiyotgan fizkultura o'qituvchilarim. O'sha birinchi murabbiyim Yuriy Mixailovich Gospodarchuk. Keyin o'sha nima deydi o'ynagan paytimda har bitta murabbiy o'ziga yarasha anaqadir foydasi degan. Hammasini hurmat qilaman. O'shaning uchun ham hech kimni nima deydi adilni ko'rsatmayman. Siz faoliyatingizda futbolchilik faoliyatingiz alohida katta tarix qiyoslasa bo'ladi. Umuman Mirjalol Qosimovni o'sha uy muzeyi bormi yoki bir qanaqadir muzey tashkil etish niyatingiz bormi? Bir har xil esdalik formalari yoki to'plar, medallar yoki shunga o'xshash bir narsalar ko'p bo'lsa kerak. Endi bor, endi anu bu sot. Anu aytadi-yu, kambag'al bo'lsang ko'chib ko'r deydi-yu. Bor endi u sekin-sekin qilinyapti. Adilni kichkina jakotni bo'lmasa ham xona qilganman. O'shanga imkon qadar o'sha narsalarni bor albatta. Rasmlar bor, formalar, medallar, qoptolar, futbolkalar bor. O'sha 94-yil Xerazmida chempion bo'lgan maykamizgacha turibdi. Bunaqa narsalar bu ana nima deydi. Bora bora biz ham o'tib ketamiz bu antikvariat bo'lib anu avlodimga qoladi eslashib masalan bu narsa bu hayot o'shaning uchun ham o'sha narsalarga chanqib qo'yganman. Keyin ham so'ramoqchi bo'lganim qayrlashuv o'yinizda bir qator o'sha rossiyalik taniqli futbolchilar mutaxassislar ham kelishgandi va Sergey Semak o'sha uchrashuvdan so'ng o'zini blog postida bir ajoyib bir maqola O'zbekistonga boringlar debmi? Ha, bir tavsiya qilgan ham ajoyib bir turistikki bir reklama ham qilib ketgan. Bu haqiqat haqiqatdan ham aytadi-yu ana o'zbeklarda ana o'zbekni nonini yegan Makkadan ham keladi, qaytadi deb. O'shaning uchun ham haqiqatdan ham bu narsa bor. Bizning xalqimiz boshqa, bizani yerimiz boshqa, bizada mentalitet boshqa. Xushmuomala barlarga ham mehmon do'st. O'shaning uchun ham aytaman, ko'p joylarga borganmiz. O'sha Semak ham kelib, albatta bu haqiqat deyapsiz. Hozir ham o'sha aloqalar, do'stona aloqalar saqlanib qolganmi? Ancha bo'ldi gaplashmaganimga, telefonim yo'qolgandan keyin ozgina kontaktlar yo'q ketdi. O'shaning uchun ham bolalarda unda Vladikavkazliklar bilan boshqa omon lekin chiriz-chiriz salomlar bir-birimizga yo'llab turamiz. Eng o'z uchun bir yodda eng ko'p gollar urgan chiroy jihatdan ham muhimli jihatdan ham o'z uchun yodingizda qolgan shu futbolchilik faoliyatingiz nazar tashlaganda birinchi bo'lib yodingizga keladigan golingiz qaysi? Har bittasi.
Demakki, biz muxlislar uchun o'ynaymiz, futbolchilar uchun. Albatta, eng menga yoqadi, bollarga ham, futbolistlarga ham aytaman. Eng kerakligi chiroyli gol emas, gol bo'lishi. Demakki, stadionga tushgan muxlislar gol ko'raydi, o'sha o'z jamoasiga muxlislik qilishadi. O'shaning uchun ham menimcha hammasi, lekin albatta, eng anvar narsalar qiyin vaziyatlarda yutqizilayotgan paytda durang bo'lishi yoki qanaqadir durang paytida gol urib yutib ketish masalan, ular qanaqadir odamga xursandchilik bag'ishlaydi. Keyin men futbolchilik davri tugagan murabbiy sifatida endi faoliyatingiz boshlanadi. Hozirda tajribali murabbiysiz. Umuman futbolchilik bilan murabbiylik o'rtasida ko'pchilik aytadi, qiyin farq aytsa, lekin sizni nazaringizda farq qay darajada va aynan nimalarda aks beradi? Endi masalan, futbolchilik paytida futbolchi o'zi uchun javob beradi. A murabbiy jamoa uchun javob beradi. O'shaning uchun ham farqi bor, lekin o'sha ano bola tug'ilgandan keyin ham o'zidan o'zi choqillab ketmaydi-ku. Yeta emeliydi, yeta bir ikki qadam tashab yiqiladi. Yana turib, yana yiqiladi. Keyin sekin chopishni boshlaydi, chopayotganda yiqiladi. Hayot ham shunaqa, futbolda ham xuddi shunaqa. Murabbiy sohasida ham xuddi shunaqa. U narsaga e'tibor berish kerak emas. Sport o'zi bu aytaman, YouTube bor joyda yutqizuv ham bor. Lekin bu narsada izlanishni to'xtab qolish kerak emas, ishlayverish kerak. Bu barbiga qanaqadir o'ziga yarashib, ana nima deydi, malaka vaqt orqali keladi. Vaqt hakam deymiz-ku, shu orqali keladi. Usiz bo'lmaydi masala. Albatta, yer bilan osmon farq bor. Futbolchilik paytida i murabbiyning orasida katta farq bor. Lekin o'sha narsada qachon to'lib ketadi? Masalan, futbolchi ham faqat mashg'ulot qursa-da o'ynamasa qiyin. Trenerda ham masalan shu o'yinlar orqali o'zini xatosini ishlaydi yoki ana o'sha aytiladi-ku, o'yinchini tanlash, bu ham bitta o'ziga yarasha, o'sha pozitsiyasiga to'g'ri qo'ya oladi. Keyin o'sha chizuvlar o'rtasida o'yinchilar bilan bir-biri himoya bilan yarim himoya yoki himoya bilan hujumchilar yarim himoya bilan hujumchilar o'rtasida bog'liqlik, bir-birini tushunish, nimaga bir xillar tandem deyishadi-ku, ani bilan chiqishadi-da. Mana shunaqa narsalar borki, futbolda hozir hamma futbol o'ynashni o'rganadigan, hamma usta, futbolchilar ham, muxlislar ham, jurnalistlar ham. Lekin maydonda bo'ladigan narsa bu juda ham boshqa narsa-da. O'tdi qanaqadir soniya. Bor shunaqa o'yinchilar bir-birini shunda ko'zidan ana yaxshi ko'rib qoladi-ku. U boshqa ma'no. Bo'tdi o'yinchilar o'sha yarim himoyachi, himoyachi bilan ko'ziga qarab tur qayqa pas berish. Bizda o'sha narsa shkvirim bilan bo'lgan. Juda yaxshi tushunardi. Uji bilardi qayoqqa ochilishini yoki man qayoqqa ochilishini, qayoqqa pas berishini. Mana shu narsalarda. O'shaning uchun ham mutta o'sha narsalar ham bo'lish kerak-da. Menki tezlik kerak. Azgina kech qolsa bo'ldi. Uji to'pni yo'qotish mumkin yoki ana aytamiz, nakrovat qiladi. Bu shaxmat emas. Mana shu narsalar ham juda ham bir-biriga bog'liq narsalar. Jismonan tayyorgarlik. Futbolchi sifatida qaysi futbolchi umuman havas qilgansiz, ko'ngilingiz kim bo'lgan? Bir paytlar Buryak, Dinamo Kiyevdan, keyin Maradona, Zidan masalan yoqardi, masalan o'sha paytlar. Hozirgi zamon futbolida? Zamon futbolida endi Messi yoqadi menga, lekin aytaman, Ronaldo ham yoqadi. Va bitta faqat bitta o'yinchi o'ynamaydi. Menga o'sha Tottenham o'yinlari, masalan, o'sha Real ham 3-0 yutdi-ku, 3-0 yutdi-da, anaqa ligada. 3-1 bo'ldimi? Ha. Ronaldo urdi, kak. O'sha bularni anaqasi, jamoaviy o'yin.
Yoki bir kishiga individual sport emas bu, jamoaviy o'yin. O'shaning uchun ham ko'pincha mana shu taktikasiga ham qarab ko'p ko'rib turibman, bu narsa osib bo'ladi-da. Man jarima to'plari, burchak to'plar tepish bu tug'ma iste'dodmi yoki mehnat samarasi? Yo, endi albatta o'g'lim bor, Alloh tarafdan berilgan. Lekin uni yanada takomillashtirilmasa, albatta o'zining yo'li bo'ladi. Uning tagida esa albatta mehnat yotadi. Futbolchilik davrizdagi so'nggi savol 4-chi raqam bu. Shunchaki tasodifan tanlagansiz yoki qanaqadir voqealik? Yo, endi nima o'shan ketgan endi haqiqatdan ham boshqa nomerlarda ham o'ynaganman, 10-chi nomerda ham o'ynaganman, 13-chi nomerda ham o'rtasiga plus qo'yib qo'yardim masalan, to'r yoqib o'sha telefoni, mashina nomeri shu ketgan, keyin to'rtta farzandli shu ketdi mana shu. Hozir nafasda emas. Murabbiy yaq nomerda emas. Murabbiy sifatida O'zbekistonda hozir Mirjalol Qosimovdan tashqari yana 3 nafar bir yaxshi chiqib kelayotgan murabbiy kimni ajratib o'tadi? Ro'ziqul berdi. 3-ta deyapti. 3-ta aynan 3-ta. O'zimizanikilar. Mahal. Boqoyev. Anaqa Ilhom. Terma jamoa bir ikki bor boshqargansiz. Umuman terma jamoadagi faoliyatingiz biroz nazar solamiz. Terma jamoa safida o'sha boshqaruvda bir qator o'yinlarda qiyin o'yinlarda yutgansiz. O'sha yagona bo'lib turgan Eronda yoki Yaponiya bilan o'sha o'ziga xos durang bo'lgan yoki boshqa bir klub bunyodkor bilan ham o'sha Yaponiya, Koreyada yutgansiz. Umuman murabbiy sifatida eng qiyini va o'sha o'yinda g'alaba qozonganingiz, ya'ni tamshirin g'alaba qaysi bo'lgan? Endi olam bor maydonga yoki o'yinga faqat yutuv uchun chiqiladi. Endi o'sha yutgan o'yinlar baribir qanaqadir xursandchilik baxsh etgan. Har bitta o'yin. Ну, o'sha etilganda tana boshqa dard bilmas deydi-yu. Bosh murabbiyni boshidan o'tayotgan va boshqa o'sha murabbiylar ham tushunamanda bu narsa. Nimaki o'sha his qilayotgan narsasi nima o'zimdan o'tadi. To'g'risi. Lekin haqiqatan ham bu narsalar menga juda ham yanada o'zishimga qanaqadir foydasi tegan o'yinlar. Nima qiyin bo'lgan o'sha Eron bormi, Qatar bormi, Yaponiya bormi yoki o'sha yutqizib qo'ygan o'yinlarimiz bormi? Har bittasi baribir qanaqadir insonga yanada yengillik topishga qatta nimani o'tkazib yubording yoki qatta to'g'ri qilding, qatta shu narsani yana razvivat qilish kerak. Qanaqadir nonushta beradi-da baribir. O'shaning uchun ham qaysi biri desa bo'ladi. Men deyolmayman, o'sha har bitta yutgan o'ziga yarasha nima deydi, xursandchilik baxsh etadi. Lekin bu yutdim degani ham masalan bir xillarda baribirga omad kerak, bu noiloj aytadi-yu, yonma-yon yurish kerak. Busiz juda ham qiyin. И вот o'sha jamoani chiqishi, o'sha tanlangan taktika, aniq qilingan, tayyorgarlik ko'rilgan o'sha vaqtida yoki bir xillarda bo'ladi-yu, ana chiqargan o'yinchilar, o'yinchi masalan gol urib qo'yishi ham mumkin. Ana olilu Ruxsana kam o'borgan chiqdi, bitta shunda oyog'ini qo'ydi, Sidirov masalan ham to'g'risida murabbiyning vaqtida chiqarishi o'g'lon bor Allohdan, Alloh tarafdan berilgan aniq bo'lishi ham kerak-da bu. Bu sanivatsiya ham qilmayman bu narsaga. И o'sha o'yinchi chiqib turib, o'sha paytda bu o'sha omad yutib ketilishi. Ko'pincha murabbiylar aybni bahona qidirishdan boshlashadi, aybni o'zidan qidirmaydi, bahona izlashadi, qaysidir sabablarni keltirishadi. Lekin sizda umuman teskari holat. Osha asosan yutqizgan o'yinlarda ham yoki muvaffaqiyatsizlikda ham aybni har doim o'z gardaningizga olgansiz, o'z zimmangizga olgansiz va bundan qochmagansiz.
Iordaniya bilan bo'lgan o'yindan so'ng iste'fo bergansiz ham. Ko'pchilik murabbiylar iste'fo toki uni haydab yubormaguncha iste'fo haqida lom-lom deyishgacha ham bormaydi. Lekin sizda o'shanda iste'fo bergansiz va keyin rahbariyat sizni yana olib qo'ygan. O'sha voqea haqida bir qisqacha bir izoh bera olasiz. Uyimizda penaltini yutib qo'yganmiz. Ha, o'sha yerda ham Alloh xolamadi, endi bosib qo'y deyilayotganda o'yinning oxirida svet o'chib qoldi. O'zimiz. To'g'rimi? Значит, xolamay. Men shunaqa deb o'yladim. Da, qattadir xatoimiz bo'lgan, u ishlamagan odam xato qilmaydi. Lekin o'sha narsa ham, masalan, pand berdi deb o'ylaymanda, o'sha churon o'chib qolishi. Endi to'g'risi bekitadigan joyi yo'q. Har doim murabbiy aybdor deyiladi. Barbiga boshliq bo'lgandan keyin anu i bu yerda nima deydi? Stefo berish ichan. Mush boshqasi bo'lsa undan ham yaxshi. Bu mana chasni lavka emas u. U milliy terma jamoa. To'g'risida o'shaning uchun ham berishdi, ishonishdi, ishladim. Endi u yog'i to'g'risi, agar men ertaga nima bo'lishini bilganimda, masalan, o'zbeklarda yaxshi gap bor, ko'rpacha yozib olardim, yiqilishimni bilganimda. Endi o'shaning uchun endi to'g'risi haqiqatan ham asabiy payt bo'lgan. Ну, омалекин яна нимани кучли қилди бу нарсалар. Маълум муддат танқидлар ёмбурга дуч келдингиз, асосан ўша футбол доирасидаги мутахассис ва журналист эмас, ташқаридаги танқидлар кўпроқ босим юклаб, бу сизнинг иш фаолиятингизга бироз тўсқинлик қилиб қўйманми? Йўқ, энди мен ҳам сўжонман. Мен ҳам қанақадир нима дейди, юрагим уриб туради, мен ҳам ўзига яриша asabiylashaman, bu iloji yo'q. Lekin tez chiqaman. Tez chiqaman, bir xillarda qattiq gapirib yuborishman mumkin. Noqaqli bo'lsa, bu aytayotgan anu suv ham kap kap qilib tosh ustiga tushursa, teshadi bora-bora. Bu narsalar biz ham so'jonmiz, masalan. Lekin nima biz xolamaymiz ham, masalan, o'sha jahon chempionatiga chiqish harakat qilgan o'yinagan paytimizda ham mayli vaqtida kerak bo'lsa kasal bo'lib ham o'sha narsadan hozir ta'siri bor, hozir men o'ylayman. O'shaning uchun bolalik iloji boricha sog'lom chiqish, nimaiki birinchi o'chirdi inson kerak bo'lgan sog'liq. Asabiylashadi. Endi nima deydi? Har xil vaziyat. Yosh bolalar gapiradi. Bu narsa baribir asabiy holatda masalan gapirib yuborish mumkin. Kirganda ham o'sha iste'fo so'rab, keyin kimgadir qattimga gapirgan bo'lsa, uzuram dedim masalan. Bu hayotda bo'ladigan narsa, bu uyaladigan joyim ham yo'q bu narsadan-da. Tan olish kerak, i mart bo'lish kerak bo'ldi. U kechirim so'ragan bilan bu men bitta jon kam qol, men bu o'sha narsalardan tepa turaman. O'shaning uchun ham hech uyaladigan joyim yo'q. Kimnidir bilmay ko'nglini ranjitib qo'ygan bo'lsam, Allohdan kechirim so'rayman, o'sha insondan masalan. Ana nima deydi, bitta gap bilan ilonni inidan chiqarish mumkin. Bitta gap bilan odamga kres qo'yish mumkin. O'shaning uchun ham bu mana shunaqa narsalar. Keyin Shimoliy Koreyadan uchralgan mag'lubiyatdan so'ng soat kechagida esimda soat 3:30 yoki 4 tungi aeroportda intervyu ham bergandingiz o'zimga va o'shandan so'ng terma jamoadan ketdingiz va deyarli 2.5 yil umuman matbuotdan yiroqlashdingiz. O'sha davrda Mirjalol Qosimov nimalar bilan mashg'ul bo'ldi? Oliy ishlar bilan dedi, oila bilan masalan, uy ish dam bu yoqqa bordim, taklif qilishdi, bu yoqqa bordim. Do'stlarim masalan, futbolni ancha uzoq bo'ldim, haqiqatdan ham ish nimaga e'tibor ham qaraganman. Yo'q, boshqa o'zimning ishlarim. Oilam bilan bo'ldim, dam oldim. Nima deydi? Baribir qanaqadir vastanovitsiya qilish kerak-ku, anu chala yarim bo'lgan tolalarni tiklab oldik-da. Normal.
o'shandan so'ng hozirgi yana murabbiylik faoliyati tiklandi va hozir yana o'sha bunyodkordasiz va murabbiy sifatida ancha o'sganingizni butun hozir hamma ta'kidlamoqda. Haqiqatan aynan qaysi jihatlar bo'yicha o'sdim deb o'ylaysiz murabbiy sifatida? Qaysi kamchiliklar, xatolaringizni to'g'riladingiz? Endi qaysi kamchiligim o'zimda qolsin, anaqasi ham o'zimda qolsin, lekin haqiqatdan ham masalan, u paytda ketgan paytim 45 yoshmi, 44 yoshmi farqi yo'q. 3 yilga qotdi, 3 yilga 4 yilga ulg'aydim masalan. Lekin haqiqatdan ham qanaqadir joylarini olib tashlab, qanaqadir joylarini chaplab, masalan, oddiy qilib aytgandi-da. Lekin bilmasam endi u kamchiligim o'zimda qolaversin. Men mana bu hozir mavsum qaytdingiz, bu mavsumdan oldin ikkita qanot vingerlarga masalan safga qo'yildi-da. Hamdamov bilan Gadoyev. Mavsum boshlanishiga endi ikkala vingeringiz ham ketib qoldi asosiy vingeringiz. Sizning ixtiyoringizda faqat zaxira vingerlarini, zaxiradan tushib o'yinni kuchaytirish uchun olib qo'ygan vingerlaringiz qoldi va shu holatda ham hozir jamoani birinchi o'rinda ushlab kelyapsiz. Qanchalik qiyin bo'ldi bu holat o'sha aynan ikkita asosiy ishongan vingerga ketishi va ularni o'rniga o'rinlashtirish. Qani aytadi, baribir o'sha gapim qiyinchilik sirohati yo'q, lekin futbolchilarim, shogirdlarimga ham qoyil qolish kerak. O'sha men talab qilayotgan narsani bajarishyapti. O'zligi ham kerakli paytda o'yin davomida bo'ladigan narsa, xatolar bor. Xatolarni bartaraf etish kerak. Chiroyli, to'g'ri qilingan harakatlarni davom ettirgan joylarda, masalan, futbolchilar o'zi ham juda ham yaxshi tushuntiribdi-da. Bu to'g'risida albatta mashg'ulotlarda ham nazariya naqlada ham oboriladi-da. Prosmotr, video prosmotr, keyin kerak bo'lsa boshingiz silaymiz, kerak bo'lsa ko'tiguramiz. O'shaning uchun ham bu qaysi ma'noda, to'g'ri ma'noda. O'shaning uchun ham hozirgi anaqa bu o'ynayotganda men xohlagan o'yin, o'sha to'p bilan ko'proq muomala qilish. To'p bilan qachon muomala qilib bo'ladi? Qachonki harakat bo'lganda, yugurish bo'lganda. Turib hozir futbol o'yini bo'lmaydi. Futbolchilar jismoniy tayyor bo'lishi kerak. I taktikki to'g'ri harakat, qatta futbol jamoaviy o'yin bo'lgandan keyin o'z-o'ziga o'ynash kerak emas. O'zi uchun. Eng yomon ko'rganim o'zi uchun o'ynagan futbolchi har bir kim bo'lishidan qat'iy nazarda. Jamoaviy bo'lgandan keyin himoyada ham kerak bo'lsa hujumchi yordam berish kerak. Hujumchi himoyachi hujumga chiqqanda kak hujumchi bo'lib, o'sha yerda ham yordam berish kerak hujumchilarga. Masalan, bu hammasi bir-biriga bog'liq narsalar. Shuning uchun ham xatosini oldidagi o'yinchi do'stini qutqarish kerak. Oddiy so'z bilan aytganda. Kerakli paytda hujum qilayotganda qanaqadir poddershka yordam berib, ko'pchilik bo'lib o'shanga yordam berish. Ana o'shani bir-birini xatosini keyin iloji boricha aytaman, xato qildimi, hech nima qilmaydi. Manman degan o'yinchilar ham xato qilgan hozir o'zida. Qanaqadir soniyalardan, sekundlardan keyin masalan, o'sha o'yinchi ham xato qilishi mumkin, to'g'rimi yo'q? Shu yerdan rezonans ham o'ynayotgan paytda asabiylashadi. Nimaki jismonan nagruzka tushadi. O'z birinchisi ruhan og'ir bo'ladi, shu paytda mana shu narsalar yo'q bo'lishi kerak. O'sha paytda chiqib ketish kerak. Bu jamoaviy bo'lgandan keyin qiyin paytda ham bir-biriga yordam berish, oson paytda ham bir-biriga yordam berish. Keyin hozirgi bunyodkorda e'tibor berganmiz, ana 5 ta tur ortda qoldi. Ikkita o'yinchi deyarli hamma o'yinda stabil o'ynab kelyapti. Bu Rustam Ashurmatov hamda Javlon Ibrohimov. Ana qat'iy, stabil, yaxshi o'ynab kelyapti. Bunga murabbiy sifatida qanday erishdi? Ya'ni o'tgan mavsumda aynan har ikkala o'yinchiga ham stabillik yetishmasdi-da, asosan kirish borsa o'yin borasida ham. Na bu yerda o'sha yonida turgan futbolchilar yordam beryapti. O'shanaqa o'ynash uchun kerakli paytda G'ofurov
yordam beryapti. Kerakli boyitdi, chap taratdi Komilov. Yoki o'sha Jo'longa masalan G'ofurov yoki o'sha Rustam yordam beryapti yoki o'sha o'yinchilarimiz masalan Sardor, Mirjamol, bu yerda anaqa Xurshid hozirgi paytda-da masalan. Bu farqi yo'q. O'sha eng kerakligi bir-birligini tushunishib o'ynashyapti. Qaysi situatsiya qanaqa harakat qilishni bilishyapti. Har xil situatsiya bo'ladi, sekundlar orasida bo'ladi. U shoshilmay anvona qiladigan narsa emas, doli sekund. O'shaning uchun ham bular stabil. Endi albatta Jo'lo opitni o'yinchi, baribir 30 ga kirdi, uzun necha yilda. Necha yildan beri Rustam endi o'tgan yil ozgina jarohati bor edi, undan forig' bo'lib hozir zbornida ham o'ynab keldi. Hozirgi kunda o'shaning uchun ham stabilni harakat qilyapti. Aytilayotgan narsani to'g'ri, lekin bu degani u zo'r bo'lib ketdi degani emas. Baribir sizni ko'rmagan narsani biz ko'ramiz. Masalan, o'zini yetti xotirjamligiga berilishi, bu to'g'risida ham gaplashganmiz Rustam bilan. Necha marta yoki boshqa jamoada xuddi shunaqa himoya chiqsa, ko'rding, bu noto'g'ri. Простой пример. Buxoro Paxtakor. Bezer gol urib qo'yilganda koptoni Mullajonovdan uglovoy ko'taradigan joydan olib qo'ydi. Kopton chiqarib olmoqchi bo'ldi. Xotir tef forsi bo'lardi o'sha momentda Mullajon Shovkat olib qo'ydi. Masharifga berdi, o'zi borib Masharif qaytardi gol bo'lgandachi. Kimning xatosi? O'sha mening himoyachimning xatosi. Tef forishga juda ham ko'p vaqti bo'ldi. Mana shunaqa xotirjamlik himoyachi nadejni bo'lish kerak. Maqsad nima? O'zim vartasi 0 hujumda albatta himoyani yorib kirish. O'shaning uchun ham mana shu bor o'ziga yarash xatolar. Lekin ana aytadiki, yaxshi otga bir qancha, yomon otga ming qancha. Bitta xatoni qaytaruvsa sabr toqat to'ladi, uzr bu boshqasiga bo'shatib ber. Nimaiki to'g'ri so'zni tushunmayapti. Mana shunaqa. Siz doim bunyodkorni qiyin pallalarda boshqargansiz, lekin o'shanda ham natijasi rohatlandim. Mirjalol Qosimov Superligada boshqa jamoalarni ham boshqarish mumkin. Umuman taklif tushsa o'ylab ko'rasiz. Taklif tushsa, men pravilamda emas, og'ir paytda nimadir tashlab ketish. Yo'q, o'zi umuman keyin. Umuman keyinchalik, xudo poshsha, albatta bu hech anaqasi yo'q. Bu ish meni qiladigan ishim. Masalan, men boshqa ish bilmayman. Butun umr shu ishdaman. Nimaga yo'q? O'rtadagi tanaffusda sizga o'sha Qozog'istondan ham taklif bo'lgani aytildi. Umuman, ya'ni qaysi jamoalardan takliflar tushgan agar sir bo'lmasa? Yo'q, endi bunga ancha bo'lgan, 13-14-chi Kirill Savetovdan ham bo'lgan. Chiqishgan. Endi qanchalik bu aytadi-yu, seriozni deydimi? Taklif jiddiy, jiddiy-da bo'lgan. Ikki marta chiqishgan ular. 13-chi yil. O'shani Bunyodkor tashlab ketmagan. Yana bir savolim. Murabbiy, men Bunyodkorning hozirgi holatidan kelib chiqsa juda qiyin ahvolda. O'sha bilamiz, bir qator qarzdorliklar ham bor. Hozir ham balki davom etayotgandir. Umuman futbolchilar baribir boya yetib o'tdimi? Biz ham 6 oylab olmaganmiz bir payt. O'shanda yanada kuchli qilganmiz. Siz futbolchi bo'lgansiz, lekin hozir endi murabbiy sifatida ularni qanday ruhlantirib, motivatsiya beryapsiz o'yinlardan oldin? Oddiy. Hech kim chetdan yordam bermaydi. O'zlaring kuchlaringga ishon. Yiqilib tushsalaring, ustingdan buldozer o'tib ketadi. O'shaning uchun yiqilmalaring, o'ynalaring, urving bor. O'sha urvingdan pas tushishing kerak emas. Nimaki ertaga savol tug'iladi. Pul bo'lsa o'ynaykan, bular pul bo'lmasa o'ynamas ekan. Birinchidan o'zi tanlagan kasb. Yaxshi ko'radigan kasb. Bundan rohatlanadi. Chiqdilaringmi? O'shanda salla seriozni salla pastga tushish kerak.
tepa bo'lsa bo'lish kerak, pastga tushish kerak. Bo'ldi. Oddiy so'z bo'ldi. Nafa. Tarkibga e'tibor bersa, baribir o'sha endi xohlaymizmi yo'qmi, chempionlik uchun asosiy da'vogarlar qatori emas, baribir Bunyodkor. Tarkibga nazar solinsa. Lekin hozirgi holatdan kelib chiqsa, Bunyodkor o'ynayapti, to'g'ri, hali mavsum uzun, uzoq. Sizga zaxira jo'jalanib kuzda sanaymiz. Sizga zaxiraga kuchli futbolchi emas, zaxiraga yana 4-5 nafar har bir pozitsiya o'yinchi bersa, salohiyati Bunyodkorning umumiy potensial ko'rsatyaptiki, chempionlik uchun ham kurashga tayyor deydi. Ikkinchi davrada aynan agar shu tempda davom etsa, shu haqida ham bir o'ylab ko'rmayapsiz, ya'ni chempionlik uchun oxirigacha balki kurashib ko'rish mumkinmi? Nimaga mumkin emas? Hammasi o'zimizdan qo'limizda. Bundan tashqari mana hozir yetib o'tildi, Hamdamov, Gadoyev ketdi. Shomurodov o'tgan yili, Otabek Shukurov. Nechu hayot shunaqa armiyaga o'xshaydi. Boshqalarni kashf etaveramiz, chiqaraveramiz. Bizning akademiyada yaxshi ixtiyorlar bor, masalan. Hammasi keyin sekin-sekin bular ham qanaqadir malaka oshirib, shular davomida qo'shilib kelaveradi. Nu bu hammasi sabrli. O'shaning uchun ham hech butta anaq qilmaydigan joyi yo'q. Faqat o'sha to'g'ri o'ynash. Birinchi o'sha yerda to'g'ri fikrlash, to'g'ri o'ynash bu keyinchalik Bunyodkorda qoladimi bu bolalar? Bolalar kimdir? Qolmaydimi, ketadimi? Bu o'ziga havola. Lekin hozirgi kunda mani talabim shunaqa mana shu narsa bo'ldi. O'shaning uchun ham qo'limizdan kelgancha, aqlimiz yetgancha, kuchimiz yetgancha harakat qilamiz. Masalan, baribirga o'zimizdan urinmish. Men boshqa narsaga ruxsat yo'q. Men o'zimni talabim. I bolalarga ham xuddi shuni. Pul bormi, yo'qmi, hamma narsa pul bilan o'lchanadi. O'shaning uchun ham shu matbuotda faol kuzatib borasizmi yoki yo'q, naqa. Tanqidga qanday munosabat? Voy, hozir vobshe e'tibor bering. Mana savol bor. Mojaro hozir futbolchilik paytida eng katta maoshi Dubay klubida olganmi? Hamma sabab. Yo'qmi, katta bo'lgan? Yo'q, achabatda bo'lgan. U katta emas. Bu yodingizga qaraganda katta emas. Katta emas, naqa. Qanaqa sharoitlar yaratib bergan? O'sha paytda kim? Sharoiti zo'r bo'lgan. Sharoit, mukkak sharoitda uch xonali uy bergan, mashina bergan. Bir pastda endi bizni ularda kafelu zax. Ana bolalarim. Biz uyda tapichka deyurmaymiz, oyoqlang yuramiz. Masalan-da anaqa. Gilamda. Tavrani yozdirsiz, qilib bergan. Ish qilibdi, lekin men undan futboldan uda olmaganman, o'shancha qaytib ketganman sirasi. Tugashi bilan. Просто o'zim uchun endi men ketganman u paytda 2001 mi edi? 2003. Yo, yo, yo. 2002. 2002 ketganman. Noyabrda ketganman, 32 yoshimda. Normal hol. Men o'zim uchun yangilik ko'rmoqchi bo'lganman.